Voy, badanlari rosa qichigan, chivinlar qonini ichgan opajonlarim, kechasi bilan pochchamni shirin xurragini eshitishi o'rniga chivinlarni ming'illashini eshitib chiqayotgan bo'lsangiz, bizda yechim bor. Voy, shoshilmang. Siz bilgan arzon plastikdan bo'lgan, keyin barmog'i bilan mundoq chizsa yirtilib ketadigan arzon setka emas. Mamini romi qalimi. Bunga har xil setka qo'yib bera olamiz. Chivin o'tkazmaydigani bor, chang o'tkazmaydigani bor, allergen gul changlarni o'tkazmaydiganlari ham bor. Endi doka lattadan pashshaxona tikishga hojati yo'q. Jaluzi brend endi mana sizga tayyor setkalar qilib qo'ygan. Qoqindu, bu videoni chivinni uyda o'ldirib, butun devorlarni qon qilib qizarib tashlagan odamlarga, yaqinlaringizga jo'natib yuboringlar. Har kuni ishlaymiz, kelaveringlar. Jaluzi brend.